Eshigimiz yondaliqlari mana kraskaga tayyor holati. Обналичкasi. Uni ko'rishlaring mumkin, обналичка aylantirilgan. Usuloy kraska sepilgan holati mana. Darvozamiz hayt fazonda. Aytali umuman kraskaga tayyor emas holati. Pastda koronalari bilan ularga baho berasizlar. Uni 108 ishlar qalin. Oshiq moshiqlarni ham ikkitadan qo'yib beryapmiz. Konkret. Devorga yopishadi mana shu holatda.